eng qimmat sapni sotib olib, ishlatmasdan axlatga tashlab yuborganlar bor deyapti. 2024 oxirigacha 30 ming dollarga chiqarmoqchilar, ya'ni 3x qilmoqchi. Bundan buyog'i O'zbekistonda o'zi bitta yo'nalish kuchli tushgan inson o'sha yutib chiqaveradi. Qarzi ham yechimi bor. Nasiyaga berayotgan ham yechimi bor. Million dollarli odamlar mana mana shu tizimni sotib olgani tayyor. Shunaqa xulosa kimda bor o'zi? HR ishi faqat kadr topib berish emas-da. HR ishi mana shu podani axirligini ushlab turish. HR ishi KPI ga ham borib taqaladi. HR ishi oylik, ishchi motivatsiya, HR ishi podani tarqab ketmasligi, qanaqa qilib ularni ushlab qolish, kimda xavf bor ketib qolish, hamma narsani nazorat qilaveradi HR. Va undan tashqari siz hozir o'quv bo'limiga hozir 10 ta o'qituvchi olsangiz, aniq ko'rinadi sizda sotuv bo'limi yetishmayotgan xodim. Chunki sizda o'qituvchilar ko'p, nima ko'p bo'lib qoldi? Soatlar ko'p bo'lib qoldi. Ya'ni ko'proq sotuv kelish kerak. HR sotuvga ko'proq keyin sotishni boshlaydi. Sotuv yo'q odam qo'ysangiz, qarasangizki, sotuvni ko'payib ketadi, marketing odam yetishmayapti. Marketingga qo'yadi. Yana qanaqa bo'limlar bor? Moliya. Moliya bo'lim. O'zi real normal kompaniyada 20% o'rtacha oqim bo'lib turishi kerak. Hijama qilib turasizmi? O'zingizga ham qildiring va kompaniyada ham qilib turish kerak edi, ya'ni oqim bo'lish kerak, real tabiiy oqim bo'lish kerak edi. O'zi kompaniyada kadrlarni sizdan ketib qolishi bu juda ham katta signalda, og'ir signal. Bizani bir-ikkita kompaniyada xodimlarni bir xillarda pistoletni hayda olmaysiz. U shunaqa bo'lishi kerak emas. Siz haydashingiz kerak emas. Tushuntira oldim? Buning uchun albatta sizga HR bo'lim kerak. Men sizga tavsiya qilganim HR ni olasiz. Men sizga o'zimni xodimlarimni bera olmayman, lekin HR ni bera olaman. Ya'ni mana shu telefon nomerlarini bera olaman, ishlatishingiz mumkin. Kadrlar bilan mana shu HR larni hal qilsangiz, men sizni sotuv bo'limingizni ko'tarishga real yechimlar bor. Mana sotuv sizlarni hozir mana A'dan B'gacha yo'q ekan sizlarda A bilan B ni yozib bersangiz, uni ham real yechimlari bor. Ya'ni qanaqa qilib sizlarni suvdelarni ko'tarsa bo'ladi, qanaqa qilib real instrument asosida sizlarni suvdelarga ta'sir qilishi imkoniyati bor. Bu yechimlari bor-da buni. Lekin hozir kadrlarni to'g'irlab olmasangiz, qo'ati teshik ekan-da sizlarda. Chelak bo'lsa, chelakni o'sha har bir etapga sizlarda 4 ta bo'lim ekan, hozir o'tdi. 4 ta bo'limmi? O'sha eng kattasi o'sha yerda HR'da ekan-da sizlarda. Shu. Bo'ladimi? Yo yana takliflar berasizlarmi? Savollar bor ekan. Hozir O'zbekistonda ham juda ko'p konsaltinglar boshlanyapti. Men sizlarni o'rganib bo'lsam, hatto konsaltingda boshlardim. Uch konsalting bor. Ikkinchi yo'li HR partner bo'lib. Shu jig'imga tegib qo'ydi shu bola hoz. Uchinchi yo'li harbiy zo'r zo'r fikrlar bildirdi. Men mana shu savolib ketaman shu bolani ochiq gap. Xab bo'lmaysizlarmi? Xab bo'lmaysizlar. Hop. Boyga narsani yoza olmadinglar-da. Yozib oldinglarmi? Qarang. Hop. Hop. Bitta narsani biz yaxshilab tushunib olaylikda. Mana shu do'konga yaqinda bitta odam keldi-da, bitta akamiz keldi. Men o'zi do'konga uncha-munchaga chiqmayman. Keldi endi akamiz, hurmatlari bor, qurilish mollari bo'yicha O'zbekistonda taniqli inson de o'zini yo'nalishida haqiqatan oligarx. Keldi, anlaldik. O'sha yerda savol berdim. Aka, moliyalashtirish tizimiga nima qo'ygansiz? Dedim. Manda SAP dedi. SAP programmani eshitganmisizlar? SAP programma eng qimmat programma. Keyin men aytdim, o'zingiz bilasizmi ishlatasiz, o'zingiz ishlatasizmi? Yo'q dedi.
Jiyanimga berib qo'yganman, jiyanim ishlatadi dedi. Nimadan dalolat bo'ldi bu narsa? Tizim ishlaydimi? Vash ishlamaydi. Undan ko'ra Excelda borgani yaxshi edi shu odam. Shuna qachirib ketdi. Men shunaqa insonlarni bilaman. Bilmayman, o'sha Laziz bilan gaplashganimizda SAP o'sha direktor bo'lgan u yer oka deyapti. Mana shu eng qimmat SAP sotib olib ishlatmasdan axlatga tashlab yuborganlar bor deyapti-da. Bilmaydi ishlatishni deyapti-da. Undan ko'ra Excel ishlatgan yaxshi edi. Nima demoqchiman? Tizim shunaqa narsaki, qaysi yo'nalish bo'lmasin, moliyalashtirish avtomatizatsiyasi bo'lsin, xodimlarning o'z strukturasi bo'lsin, HR bo'lsin. HR bilan biz bir kun dars o'tdik. Sizlar bordi, sizlar mana bu yerda o'quvchilarim o'tiribdi-da, mana shu hozir offline darsimga qatnashayotganlar bu yerda bordi. Nima demoqchiman? Kim bo'lishidan qat'iy nazar, marketing bo'lsin, sotuvchi bo'lsin, agar sizni lo'xib ketishini xohlamasangiz, agar sizga raqamlar tiqib ketishini xohlamasangiz, siz har bitta jarayonni o'z bilishi shart. O'zchi kirib chiqmaguningizcha siz yib qo'yaverasiz. Tushuntira oldimmi? Ana o'z bilganingizdan keyin xohlasangiz outsourcedan oling HR. Farqi yo'q, faqat uni nazorat qilishni bilish kerak, nima talab qilishni bilish kerak-da undan. Ungacha hech narsani gaplasha olmaysiz ular bilan. Yedirib ketaveradi pulingizni olib. Olasizda bir xillarni bilaman, bloggerlarga e'lonlar beradi, SMM-chilar oladi. Kim SMM-chilar olyapti? YouTube, Facebook, Instagram yurg'izgan SMM-chilar olyotganlar bormi? Pul to'layapti. Pul to'layapti, pul to'layapmiz-da. 6 oy pul to'layapsiz-da, 1000 dollar, 1.5 ming dollar target, lekin natija yo'q savdoingizda-da. Nima so'rashni bilmaysiz-da. Keyin nima qilasiz? Yig'ishtirib qo'yasiz. Pulingiz kuydi. Uni nazorat qilishni bilsangiz, uni raqamlarini tushunsangiz, qanaqa undan so'rab olishni bilsangizchi, o'zi filtrlanib keladi oldingizga. Talab qilishni bilasiz-da. To'xta, menga bu sani 100 ming talab, 1 million talab auditoring kerak emas. Men sizga bitta misol keltiraman. Biz yaqinda Samarqandga shunaqa trening o'tkazdik-da. Telegram kanaliga 1 millionli Telegram kanaliga qo'ydik. Kelyapti oqim. Lekin menga kerak emas oqim kelyapti deyapti. Mani auditoriyam yo'q edi. Bittami ikkita sotdikmi sotmadikdi. 2000 ta, 3000 talik Telegram kanal bor. 2000 ta, 3000 ta obunachisi. Beryapmiz. 50 ta, 100 talab kelyapti. Tushuntira oldim. Ya'ni bilish kerak, marketingda ham bilish kerak, qatga ovlash, ya'ni o'rmonga qarab o'tirmaysiz-ku. Shunga yetmoqchimanki, tizim ham shunaqa. 8 ta burchagini o'tdimmi, kim ko'rdi onlayn trening? Hammasini tushunmasangiz nazorat qila olmaysiz. Shuning uchun bu kamizda gap bor, lekin siz HR o'zingizni o'rganasiz oldin, ichidan ba'zi bilimni bilasiz. Buxgalteriyaning hammasini buxgalteriyada 1-chi, 2-chi form, 3-chi formasi bor. O'shanda tushunib olsangiz bo'ldi, bu buxgalter mazasini qochirasiz. HR da ham shunaqa, mag'zini tushunib olsangiz, любой HR mazasini qochirasiz. Aldayaptimi, aldamayaptimi? Hozir mana sizlar meni darsimda o'tdinglar. Sizlarni HR hozir aldab keta oladimi? Yo'q. Bilasizlar nimani so'rashcha? Bu HR ga dars berishmasa ham, lekin tengma-teng gaplasha olishadi. Shuning uchun o'zi HR temani aytib, ertalabdan kechqurungacha emas, lekin asrgacha o'tamiz mana shu HR. Nima qilish kerak, qanaqa qilish kerak, qanaqa u so'roq savollari bor, qanaqa bittada insonga baho berish. Kerakmi, senga o'zi kerak emasmi? Tushunasizmi? Shuning uchun aytmoqchimanki, sizlar mana shu instrumentlarni ishlatinglar, hozir men bergan instrumentlarni, ya'ni e'loningizga siluetini yozib chiqasizlar, aniq yozib chiqqandan keyin e'loningiz qiziq bo'lsin, oyligini ko'rsatinglar, undan tashqari 50% chegirma bilan ishlatishni bir oyga o'rganinglar va yana nima aytdim? HR xodimni olasizlar. Ya'ni Kozim Turovdan olishingiz mumkin HR, lekin bilmaganingizdan keyin tabassum bilan oyligiga yuraveradi. Tushunasizmi? Yaxshi gaplar. O'shaning uchun o'qib olsanglar yaxshi bo'ladi. Bo'ladimi? Inshaalloh. Qarshi chiqaveringda. Bitta kofe break qo'yamizmi? Yo, savolingiz bo'lsa yana savol beramiz, shu bilan 5-10 minutdan keyin kofe break qo'yamiz. Kofe break bo'la qolsa, bitta kofe break qilib 5-10 minut keyin ikkinchi ukamiz savollashga o'tamiz. Bo'ladimi?
İkinci biz ikinci jertamız. Ha, ikinci bolanın bir mazasını qochiraylik, ha. Ha? Keling, keling, ukamiz. Taqarcha chiqaraylik. Hop. Mana mikrofon sizga o'zingizni tanishtirasiz yana bir bor. Assalomu alaykum hammaga. Sum Feruz. Termos. Turimiz xizmat ko'rsatish, imno logistika va savdo. Logistika nechta xodim ishlatasiz? Logistikamizda shoferlarimiz, texnikamiz haydaydigan 6 ta shoferimiz. Demak, bo'lim yo'q, faqat shoferlar bor. Ha. Shoferlar bor. Tak, shoferlar 6 ta. Aha, logistika. Yana kim bor? Savdoda 2 kishi. Hop. Kim buxgalter? Buxgalterda nechta kishi? 1 kishi. 1 kishi va o'zingiz. O'zim. O'zingiz. Aylanma qancha? Obshiq hisoblaganda 8-9 million. 8-9 million nima? Milliard. Milliard. Demak, taxminan bu 700 ming dollar bo'ladimi? 2023 kimi bu? 2023. 2023 700 ming dollar. O'zingizning mashinalaringiz bor? O'zimizda mashina, samosval, tana, shunaqa texnika. Demak, sizlar Termizning ichida yuk tashiysizlar. Surxondaryo ichida yuk tashiysiz. Termizda, hozir Surxondaryodami bu biznes? Surxondaryo, boshqa regionlarga ham ishlaymiz, zakazga bog'liq. Xo'p, hammasi o'zingizlar mashina. Ha, o'zimiz. Xo'p. Nimada muammo? Muammo imenna ikkovda ham bir xil, tashdi, ikkita. Sohbamizda ham yangi mijozlar topish va qarzda yig'ib olish. Qarzga ishlamaydi desak, ishlashimiz qiyin bo'lib qoladi. Qarzga ishlatmaydigan klientlarimiz kamda joyiga pul berib ishlaydi. Qarzga ishlamaymiz desak, yo'q, ish yo'q. Qarzga ishlagandan keyin o'sha pul yig'ishtirib olishimiz mumkin. Qarz va mijoz. Keyin biznesda qanday yangi mijozlar topishimiz muammo bo'lyapti. Zo'r. Mana hozir mana mijoz bilan birinchi to'xtalamiz. Mijozga to'xtalaylik. Qarz hammani og'rig'imi? Qarz endi uzr, endi qarz uchun pul to'lab kelinglar. Bo'ladi? Zo'r. O'tiring. Xo'p. Mijozlar bo'yicha kimda savolingiz bor? Savol berasizlarmi yoki men beraveraymi savollar? Men ozgina ochib beray-a. Bugungi kunda nechta mijozingiz bor? Sanamaganmiz mijozlarimizni, lekin o'tirib gapirsam bo'ladimi? Yo'q, bemalol o'tiraman. Sanamaganmiz mijoz. Sanamaganmiz, lekin aparatimizni ayta olaman. Bir oylik qancha savdo qilamiz, tushuntirsam bo'ladimi? Xo'p, bir oyda qancha savdo qilasiz? Imina savdo hafta o'rta hisobida aytavering. 100 150 million. Xo'p, 150 million bo'lsa, taxminan 10 ming dollarmi? 12 ming dollar. Imina hafta qismlar sotish magazinida shunaqa savdo. Ya qarang, bitta yo'nalish ochaylik. Mana bitta yo'nalish. Qaysi yo'nalish ochamiz? Sizda yo'nalish ko'p shakllar, ya? 3 tada, qurilish ham qilamiz, yo'llab qilamiz. Ha, o'sha qaysi birini ochamiz? Eng qiynaydigani meni. Mana bu qatdagi bu savdo qatda bu. Eng qiynaydigan joyini aytaylik, qatda. O'sha savdoda qarzlarni yig'ishtirish, yangi mijozlar topish muammo. Savdoga yangi mijozlar ochish. Yangi mijozlarni, mana mijozlar deganda bizni birinchi mijozlarni yangisini eskisini ajratib olishimiz kerak-da. O'zi sizda bir oylik so'vingiz qancha? 100 150 million. Bu do'konniki. Hozir do'kon to'g'risida gaplashyapmiz. Xo'p. Logistikada ham xuddi shunaqa muammo. Xo'p, demak 10 ming dollar so'vingiz bor do'konda. Do'konda ikkita sotuvchi bor. Shu to'g'risida gaplashyapmizmi hozir? Xo'p, ikkita sotuvchingiz bor. Nima sotasiz? Avtomobil. Avto ehtiyot qismi. Xo'p, nechta mijoz oladi 10 ming dollarga? 40 ta bo'lishi mumkin. Endi olish nimasiga bog'liq, chekiga bog'liq. Bu do'konda moliyalashtirish avtomatizatsiyasi qo'yilganmi? Yo'q. Yo'q. Hech qanaqa avtomatizatsiya yo'q. Yo'q. Fikringiz qanaqa oshirmoqchisiz buni savdosini? Qanaqa mijozlarni oshirmoqchisiz? Oshirishga harakat qilyapmiz, endi xudo xohlasa. Mana qarang, keling mana qilaylik mana. Gapingiz bo'lmadimi? Mana hozir sizda A nuqtangiz 2023 da sizda nuqtangiz hozir 12 ming dollar, 10 ming dollar.
Hop, hozir qanchaga oshirmoqchisiz? Qancha ko'p bo'lsa, o'zbek tilida. Yo'qlar, sotdi tsifra qo'yib qo'ysangiz, 1 million dollar qo'yib qo'ysangiz, erisha olmaysiz, keyin kerakmas biznes bo'lasiz. Realni 12 ming qo'yib qo'ysangiz, erisha olasiz. Intilsa, qo'yib yetadi, shunaqa bo'ladi. Bu katta tsifralarda ham aniqliklar. Ano. Adres programmi. Mashhurda bitta gap esimga tushib ketadi-da. Amerika'nın, Avrupa'nın kitaplarını çok okuyoruz de. Okuyamız. O şey de çok etedi de. Fikrini özgertir, fikrini özgertir. Yaxşı fikirle kalır. Yaxşı bu, zor. Kılış gereği bunu. Tesi var iken de meditator. Ben muvaffakat girişemem. Her gün ertelep başı gapıra otururken de 10 minut 15 minut özü gedi. Meditat sakılırken de. Özünü iş antararken de. Hojatga borishga kelib qopdi. O'sha payt turishdan oldin to'xta, men meditatorman-ku debdi. Mani borgim yo'q, mani borgim yo'q. Bir muddan keyin mani teyim ko'lamas, mani teyim ko'lamas. Xo'p. Shu aytmoqchimanki, bizni aniq raqam ko'rishimiz kerak. Bu yerda qanchaga chiqmoqchisiz? Gapiravering. Qanchaga? Deyarli 30 ming dollarga chiqamiz. Azur. Demak, 2024 da siz 30 ming dollarga chiqmoqchisiz. Oylik oborot, endi katta juda maqsad qo'ymasligim sabab. Zo'r. Zo'r, mana bu nuqta. Bizga bormaydi. Qanaqa chiqsa bo'ladi bunga? Hozir biz misol Toshkentdan olib kelib ko'zimizga sotamiz, to'g'rimi? To'g'ri. Ikkinchi qo'lda oladigan bo'lsak, ikkinchi qo'l hisoblanadi Toshkent. A Xitoyda o'zi birinchi qo'l bo'ladi. Shu Xitoyda o'zidan olib kelib endi sotishga yo'l qo'yamiz. Sizlar qayerdan olasizlar? Toshkent, Toshkentni qayerdan olasizlar? Bazadan olasizlar. Demak, sizlar mana bu yerda bazadan olasizlar. Olib borib 10 ming dollarlik do'konga sotib olasizlar. 10 ming dollar bir oyda sotib olasizlar. Bu Xitoydan olib keladi. Mana bu Xitoy. Shunaqa. Xitoy. Bu baza. Baza. Endi siz hozir men bu yoqqa chiqmoqchisiz. Chiqib keldingiz. Hop. O'kir, sotsa bo'ladi. Endi 30% 30% marjasi bor. Demak, mana bu yerda 30% farqi bor. Agar hamma hisob kitob qilsangiz, 30% farqi bor. Hamma xarajatlaringizdan tashqari 30% marjasi bor. O'kir, sotsa bo'ladi. 30% yoki 30% marjasi bor. Hamma hisobdan tashqari. Hozir. Logistikami yo samasavallar? Yo, hozir bizi, mana yaxshilab diqqatni eshitib olinglar. Hozir bizi uch xil yo'nalishi bor bu akamizdan, ukamizdan. Bittasi do'kon, zapchast sotadigan do'kon. O'sha to'g'risida gaplashyapmiz. Do'konida ikkita xodim ishlaydi. Bir oyda 10 ming dollarlik savdo qiladi do'konlarida. Do'konlardagi savdosini 2024 oxirigacha 30 ming dollarga chiqarmoqchilar, ya'ni 3x qilmoqchilar. Shu maqsad. Endi nimasi yo'q, ya'ni o'rtacha 40 ta odam oladi deyaptilar va moliyalashtirish avtomatizatsiyasi yo'q, ya'ni raqamlar yo'q. Mana mashinani biz aniqladik. Endi mana o'yotgan joyini ko'ramiz. Mana do'kon 10 ming dollar savdo qilyapti. Ba'zidan olar ekanlar, optim Toshkentdan, o'sha ba'zidan Xitoyga chiqib ketdilar. Xitoydan farqi 30% ekan. Berun. Konkurentlaringiz bor. Konkurentlar bor, konkurentlar kuchli, konkurentlar bor. Konkurentlaringizning doliyasi qancha o'sha Surxondaryodagi rivojdagi doliyasi qancha? Summa taxminan примерно 65-70% do'stlarim. 60. Rivi qanaqa summa? Masalan, siz 10 ming dollar qilyapsiz. Общий оборотdagi Surxondaryodagi rivojlik 100 ming dollar. O'zingiz yana siz Surxondaryodagi rivojlikda 10% ishlatyapsiz. Xitoyga borib, bu strategiya bo'lyapti uje. Orzoroq olib kelmoqchisiz. Siz dempik qilmoqchimisiz, keyin o'sha orqasidan o'zingizni nima deb bo'ladi, sheringizni, ya'ni o'zingizni qanaqa qilib oshirmoqchimisiz?
Narxni tushirib tashlash niyati yo'q. Maqsadim o'sha olib kelib, o'sha sotadigan do'konlarni o'ziga berib, kelishgan holda narxni tushirib tashlamasdan, o'zimiz ham qotdi qanaqa sotayotgan bo'lsak, qotib shunaqa sotamiz. Prosta o'sha Toshkent narxida biz o'zimiz tomonidan Surxondaryo do'konlariga berish. O'zingizni berish. Hech kimni bozorni sindirib, unaqa narx urib tashlamasdan yerga o'zimiz ham foyda qilamiz, qolgan do'konlar ham ularga ham foyda bo'ladi. Sabab biz olib kelsak dastavka bepul bo'ladi bizda, chunki mening fikrim siz yangi mijoz emas, siz hozir distributor kanalini ochmoqchisiz. Bu alohida yo'nalish bo'ladi. Siz hozir B2B ni ochmoqchisiz-da, qo'llayotgan. Rossiyada 30 mingga chiqmoqchisiz-da, hozir B2B ni aralashtirib olyapsiz. Xo'p, B2B degani business to business. Business to business degani, B2B degani ya'ni biznesmendan biznesmenga sotish. Ya'ni mana ma'noda kim tushunmasa, mana ma'no B2B. Mana ma'no savdo B2B bo'ladi. Do'kondan bu mijozga sotishi B2C bo'ladi. Mana ham B2B. Xo'p, savolingiz bor? O'zi savol beradigan odam ishdami deyman, subhanalloh. Yengil chiqsa endi. Shunga o'xshagan holat bo'lgan. Do'konimizda bor, o'tdimda, ikkala do'konimizda bor. Bizlar teskari, o'tdimdan dori yuborganimiz qanaqa bo'lgan? Shaharda bitta ikkita do'kon ochdik, u bizani klientimiz bo'ldi. Ismli tavarisi ham yozib qo'yiladi. Bitta dona qarz oladigan klientimiz shu, yozib qo'yiladi, yopish shart. Agar ma'lumotim yo'qmasa, olmaydi. Bozordan ham olishi mumkin, majbur emas ham, hammadan olish. Qanday biznesni qarang. Misol uchun, siz do'konni ochmoqchimisiz yoki do'konlarga sotmoqchimisiz? Birinchi savol. Do'konlarga. Do'konlarga sotmoqchisiz, distributsiya qilmoqchisiz. Qiyin misol? Yo'q, qilmaganman, lekin hozir qilib ko'rdim. Daryo Toshkentdan olib kelib turib, o'zimiz boshqa Surxondaryo ichida boshqa do'konlarga Toshkent narxida berib ko'rdim. Olishyaptimi? Agar shu turishni olib kelmay Xitoydan sotsam, so'z namozlash boshqa narsa. Boshqa do'konlarga yetkazib berish bo'yicha mashinangizni sal qisqartirsangiz, chunki men o'zimni realni klientlarim bo'lgan, Xitoydan olib kelaman, Turkiyadan olib kelaman degandek hisoblab berganman matematikasini. Budjet yetmaydi. Bitta do'kon to'ldirishgan pul yetmaydi. Juda katta pul kerak Xitoydan olib kelishga, chunki qarz berish sizga birdan qiyin. Optimmi? Yaxshi tarafi, aylan eskirimchi test. Birinchi aylan test. Ikkinchidan ular skener, ya'ni qarz beradi. Maslahatim mana shu do'konlar bilan ishlasangizda, variant o'ylab ko'ring, shu bilan ishlasangizda boshida o'zingizdan sotib turasiz. Keyin katta obyomga chiqasizu, qarz olishni boshlaysiz. Plus dabavka yana foiz do'kondan so'rasangiz bo'ladi. Men obyomni boshdi. 5% emas, 15% qilib bermayman. Obyomni shuncha berish uchun do'konchida tayyor, chunki asadkadan olib ketish kerak emas. O'tdi variant. Ikkinchi variant. Qachon chiqsangiz bo'ladi, hisoblab ko'rasiz. Do'konlar qoplangan darajada tamomlik bor. Olib keldiz, olib keldiz, olib keldiz, bitta uzunni do'koningizni chiqarib, qaytadan kirishingiz qiyin bo'ladi. Uchinchi narsa, qilmagan bo'lsangiz, birdan katta masshtabli ish qilasiz. Bitta o'ylab ko'ring, bilgan odamlardan maslahat so'rab ko'rsangiz, yaxshi qilgan odam zo'r qiladi. Qilmagan odam kaltagini yeydi, va'da deydi. Misol uchun, moshina haydamaganman, moshinani borib kuzman. Okey, bu yerda ham Sergeli yo'lga kelgan deymanda. Ishonasizmi? Yo'q. Kayt, kamida kayda shu moshinani faqat yetib qo'yishim mumkin. Zo'r. Yaxshi narsalar aytilyapti. Yaxshi narsalar eshitilyapti. Ishda biznes o'rganganda, inson birinchi bitta biznes ushlash kerak, bu umumiyroq. Bitta biznesni konkret o'rniga qo'yib, keyin biznesga o'tish kerak. Hozir fokusdan kadr tarqoq. Oldin diqqat fokusni bitta qaratish kerak. Ras, buni ingliz sotuvchi qarata bilan bo'lsangiz, akalarni fikri qo'shilgan holda, oldin siz zo'r ona akalarni qilayotgan bo'lmasangiz, konkurentlaringizni to'g'ri ko'rishingiz kerak-da. Siz Xitoydan olib keldingiz ham, 30% marja deyapsiz-da, siz qayerdadir topdingiz, hali siz tajribangiz yo'q-da. Ular уже Xitoylik primorlarni ham primorlarni topib, uni marjasi уже 50% bo'lishi mumkin-da. Siz уже plus bitta-bitta, уже normalni sizdan kirib ketishingiz. Mani fikrim, birinchi o'rinda siz 3-ta biznesni fokusni bittadan qo'ying. O'shandan keyin rast savdo bo'ladigan bo'lsa, savdoga уже marketingni qo'tib qilish kerak. Aytaylik, siz уже marketolog qabul qilib, targetga yo'qingizda, aytaylik, bir shampun ishlab chiqaruvchi
Hala şampunlardan, vitonlardan, yorulmadığından, kotobol yorulmadığından şampunlu bitti. Tarbeti yok. Ben şu karma bu şampunlu hakkında bilgendi kirse bu dükkanda yolda bu başka şampunumuz otoru olgendi. Bu tayyar kogen konkurentleri ki o yüzden biznesini o yüzden bilmeye kadar açı verir. Hop. Zor, zor. Yani buldum fikirliyim. Ben de okuyamızda hem fikir. O'zi moliya ajratganmiz, nasib qilmoqchi bo'lgan sizga. Hech bir moliyalashni ko'rganmiz, qancha pul ketadi, qanaqa rasxodda bo'ladi. Srednyi biz hozir o'sha biznesga tikilgan pulimiz, joy qo'yib bilan hamma narsa hisoblasa, 3.5 4 milliardga yaqin pul tikildi. Mening o'sha savdoni o'ziga. Korxona asoschisi kim sizlarda? Asoschi? Asoschi kim? Asoschi dadam. Dadiz, hal kararı kim kıladı korxonada, yani her bir kararı kim işlep çıkaradı sizler? Özüz. Hal. Buna kadar teşkil et, tüzülmelerini kim oylar topuk, kim beceredi bunlar? Hamas'ı da. Hamas'ı özüm kılıyor. Hamas'ı özüm kılıyor. Ve bu proyekte bu yüzyet var almışız. Onun için bir, bence o struktura kılıp, kemende tüzül. O insanlar okup hiç kanak kursa da okuyor musunuz? Yok, hiç kanak kursa okumaya gelmedi. Biznes hakkı da interviyor var. Köprüm. Müşteri olarak görüyorum. Zor, zor fikirli verildi, zor fikirli. Hamısı yine burada biz birinci orunda A nokta bilen B noktanı anıklı olganda biz anıklı kırışımız gerekti. O zor gapli oldu. Fokus. Sizde mesela işte biznesinizde asosiy qaysi biri ko'proq daromad olib keladi? Aytganingizda fokus deganingizda rosa qiynalgan narsam bu. Shuning uchun hozir tizimlashtirishni o'ylab turibman-da, tizimlashtirish. Shu tomonga. Zo'r, qarang. Fokus sizga savol, qaysi biri sizga ko'proq foyda olib keladi? Logistika bilan qurilish. Demak, mana mana shu tepadagisi ko'proq pul olib keladi, shunday? Bu kamroq pul olib keladi. Men ko'rdim-da. Taxminan misol uchun bu 80% Saudiyalar mana mashu olib kelyapti-da. Shunday? 80%. Bu taxminan 10% olib kelyapti. Yana bittasi bor 10% olib kelyapti. Shunaqa? Hop, uchalasini o'zingiz boshqaryapsiz. Shunaqa. Shunaqa. Qiynalib ketyapsiz. Juda qiynalib ketdim. Imminda shu fokus yo'q. Har biriga ozgina. Hozir yoshingiz nechida? 25. 25 ta. Zor. Hozir endi lom yutsa, yutadigan paytingizda, lom bersa lom yutib yuborasiz-da siz. Hazm qovuradigan paytingizda hozir. Bizda ham shu payt shunaqa bo'lganmiz-da, ya'ni o'tib ketganmiz, odam boshini ustidan sakrab o'tib ketganmiz-da. Bu xato bo'lgan. To'ppa to'g'ri yetishdi, ya'ni biznesda shunaqa narsaki, biznesda siz biznesmen bitta biznesni zo'r boshqara oladi, fokus bilan. Qolganida investor bo'lishi mumkin. Investor degani, ya'ni mana bizda ham 3-4 ta yo'nalishimiz bor. Qolganlarda investorman men. Ali bazar bor, suvimiz bor, nefrit bor, men yo'l qo'ydim, ideya berdim, investitsiya qildim, bolaga rejani tuzib berdim. Mana 1 yilda sen meni berishing kerak, mana sen bilan 1 oyda bir marta nima qilamiz? O'tiramiz, check-up qilamiz, bo'ldi. Ketaverasan oldingi, men senga tizib beraman, bo'ldi. Anaqada ham shunaqa. Mani fokusim Yevropolda. Lekin hozir mana shu programmani, ya'ni yo'nalishi, avazvali sherni treninglarni boshlaganimdan keyin qarasam meni fokusim qiynalib ketdi, men shpagatga o'tirib qolganman. Bu ta'sir ko'rsatyapti Yevropaga. O'shanga biz 2024 ga o'r strukturani tuzib chiqdik-da, rejamda qarasam men ulgimayman rejamda. Oldimda men bu yerga SEO'ni rejalashtiryapman, ya'ni o'zim o'rnimga bitta yaxshi mutaxassis qo'yishni rejaga qo'yaman. Nima demoqchiman? Bu ta'sir qilyapti menga. Sizda ho ta'sir qilmaydi, bu yoshsiz, yutib yuborasiz. Lekin agar shuni 3-4 oy, 3-4 yillik davom ettirsiz, bu sizni sindirib qo'yadi. Mani sog'lig'imga ta'sir qilganda bu narsa. Ya'ni men sog'lig'im bilan bu narsa uchun pul to'laganman. Shu 3-4 ta ishni bittada qilganim uchun. Shuning uchun men bu yerda bitta yo'nalishni tanlab olishingiz kerak. Bundan bu yog'i O'zbekistonda o'zi bitta yo'nalish kuchli ishlagan inson o'sha yutib chiqaveradi. U oldin shunaqa edi. Hamma narsadan ozgina-ozgina bilsang zo'r edi. Hozir bunaqa emas. Oldin bizni kvartiraga usta qo'ysak, hamma narsani bitta usta bitirib ketsin derdik. Hozir unaqasi ketmaydi. Hozir malar yaxshisi kerak, dizayner yaxshisi kerak, polli ustasi yaxshisi kerak, hammasini yaxshisini xohlaymiz. Biz tushunamiz.
O'shaning uchun siz birinchi mana-manada aniqlik kiritib olishingiz kerak. Qaysi birida siz o'zingizni kelajagingizni ko'ryapsiz? Qarang, bu uchalasi ham zo'r yo'nalish. Puliga qaramang, sizni mehringiz qatga ko'proq tushyapti. Mehr uchovida ham bir xilda hammaga. Ya, unaqa bo'lmaydi. Uchta xotiningizni uchalasiga mehr bitta bo'lmaydi-ku. Uylanganmiz? Yo'q. Uylanmagansiz-ku, o'shanga shunaqa. Uylansangiz bilasiz. Uylansangiz bilasiz. Mana qarang. Bu fokusni tushundingiz, siz tanlashingiz kerak. Yo'q, yo'li yo'q. Sog'lig'ingizga ta'sir qilsa, bittasini tanlaysiz. Qanchalik tizimlashtirmay, agar siz bu yerga boshqaruvchi qo'ymasangiz, fokusda o'zingiz operatsionkada bo'lsangiz, sindiradi bu sizni. Kelishdiki buni? Kelishdiki. Ikkinchi aytadigan narsam, bizni sizlar bilan bitta narsani aniq tushunib olaylik. Bu yerda ishlab chiqaruvchilar bormi? Qo'lni ko'taringlar. Qo'lni bor. Ishlab chiqaruvchilar bor, zo'r. Distributorlar bormi? Qo'lni ko'taringlar. Bitta. Do'konchilar bormi? Qo'lni ko'taringlar. Bo'ldi. Zo'r. Do'konchilar bor. Qarang. Bitta narsani tushunib oling yaxshilab. Ishlab chiqarish bu umuman alohida biznes. Men ishlab chiqarish qila olmayman. Men qilib o'rganmanda, menda bunaqa qobiliyati yo'q, menda savdoga qobiliyatim zo'r. Tushunasizmi? Ishlab chiqarish bu addelni biznes, alohida biznes. O'zbekistondagi eng katta xato ishlab chiqaruvchilar oldi burnini distributsiyaga tiqadi. Mashinada keyin shpagatga o'tirib qoladi, mazasi qochib qoladi. Tushunasizmi? Kim tushunmayapti nima deyotganimni? Tushunasizlar? Nima demoqchiman? Distributsiya alohida biznes. Distributsiyani katta agar siz gigimon bo'lsangiz, olasiz, sizda bir alohida kompaniya bo'ladi va u alohida tizimli bo'ladi, unga katta mablag' kerak, u yerda katta kuch kerak, katta fokus kerak. O'shaning uchun aksariyat ishlab chiqaruvchilar oladi, distributorga molni beradi. Distributor bilan optovikka katta farqi bor. Distributorlarga ertaga kimdir chiqib qolsa, uni ham farqini tushuntirib beramiz. Katta farqi bor distributor bilan optovik umuman teskari narsalar. Distributor bilan do'konchini umuman katta farqi bor. Bu vashe boshqa biznes. Tushunasizmi nima deyotganim? Ya'ni siz mana bu yerda do'kon to'g'risida gapirdingiz-da. Do'konchi bo'lsangiz, siz aniqlab oling, siz kim bo'lmoqchisiz? Do'konchimi yoki distributormi? Lekin men sizga tavsiyam, do'konchilar 100% yutib chiqadi. Distributorlar ertaga o'ladi aksariyat. 80% o'lib ketadi. Nimaga men bunaqa fikrdaman? Chunki Yevropa, Amerika, Qozog'iston, Rossiya kelyapti deb bizga qarab. Uzoqqa qarash kerak emas kelajakka ko'rish uchun. Kelajakka ko'rish uchun Qozog'istonga qarasangiz, Rossiyaga qarasangiz ko'rasiz. Distributorlar sekin-sekin o'lib ketyapti. Nimaga? Chunki ishlab chiqaruvchilar o'zi distributsiya alohida ochyapti, alohida kompaniya ochyapti yoki olyapti deb do'kon ochyapti. Brendli do'kon ochyapti. Alohida ochyapti. Alohida gigimon bo'lib ochyapti. Chunki bu alohida biznes. Tushunasizmi? Nimaga men sizga do'konni yurg'izing deyapman? Bilingki, ertaga agar siz do'konni yurg'izsangiz, mana mashinada kuchli bo'lsangiz, mana mashin brendda kuchli bo'lsangiz, siz Termizni boshqarasiz. Termizni boshqarasiz deganda o'zingiz yo'nalishingizda. Nimaga? Bundan buyon mana mashu oxirgi mijozni kim nazorat qilsa, kim buni narsa sotsa, o'sha boshqaradi. Butun bozorni. Distributorlar ham o'shanga to'rbukli egiladi, ishlab chiqaruvchilar ham egiladi, hammasi egilib savon beradi. O'shanga aqlli ishlab chiqarishlar o'tdi brendli do'kon ochdi. Zarariga bo'lsa ham ochyapti. Bilyapti nima kelyotgan, ha? Shunaqami? Bilyapsizlar nima kelyotganingizni. Shuning uchun siz aniq oldin nima yo'nalishda ishlamoqchisiz. Mashina aniqlab oling. Agar siz do'konda ishlamoqchi bo'lsangiz, buni boshqa strategiyasi bor. Buni ochamiz. Agar distributsiya bo'lsa, distributsiyani ochib beramiz. Agar ishlab chiqarish bo'lsa, ishlab chiqarishni ochib beramiz. Har xil bizneslar. Tushuntira oldimi? Tushundingizmi? Men bu xatoni yeb qo'yib, ko'p mana pulga tushganman-da, ya'ni mana bu yerda tushganlar bormi shu anaqaga baronkaga kirib. Sizga hozir tekinga berishyapti-da shu insonlar shuncha ma'lumotni. Endi do'konga keladigan bo'lsa, men siz o'rningizda nimadan boshlagan bo'lardim? Birinchi o'rinda. Mana do'konni to'g'risida gapirsak, men nimadan boshlagan bo'lardim do'konni. O'zi do'kon, biznes qatti yurg'izmida qatti nazar, raqamsiz hech narsani yurg'iza olmaysiz. Hamma narsa taxmin asosida-da. Shuning uchun siz raqam bilan ko'rish uchun nima qilgan bo'lishingiz kerak edi o'zi birinchi qadamda. Nima qilishingiz to'g'ri bo'ladi? Bazadan sistematizatsiya qilish kerak. Nimani? Hisob-kitobni? Nimani? Nimani? Sotilgan tovarni. Xo'p, qatti. Do'konni o'zini. Zo'r. Do'konni o'zini. Xo'p.
Nima qo'ysa bo'ladi moliyalashtirish avtomatizatsiyasiga? Tushunasizmi tizim? Hop. Sizda siz zapchastlar. Sizga bilasizmi bir 100 xil tizim tushib ketsa kerak moliyalashtirish tizimi. Lyuboy tushib ketaverar ekan sizga. Tim bo'li sizda savdo kam ekan-da do'konda 40 tami 50 ta mijoz. Hop. Men birinchi o'rinda shuni ish qilgan bo'lardim. Ya'ni moliyalashtirish avtomatizatsiyasini qo'ygan bo'lardim. 1. İkincisi, mana shu 40 ta mijozim bor ekan, hop. 40 ta mijozim bor. Mani reja, mani 30 ming dollarga olib chiqish, shunaqami? 30 ming dollarga olib chiqish. Mani hozir 40 ta mijozim bor. 40 ta mijozim ichida menga muhimi bor deb uning ichida. Kim muhim menga buning ichida? 40 tani ichida, bir oyda kim muhim menga? Kim ko'proq oladi menga? Demak, mana mashina ichida shunaqa raqam borki, mashina ichida shunaqa raqam borki, 80% borki, menga 20% suvdan qilib beryapti, lekin 20% borki, 10 ta 8 tasi borki, menga nima qilib beryapti? 80% suvdan chiqaryapti. Buni ko'rishim uchun men nima qilishim kerak? Analizni qanaqa qilaman? Mana mashina raqam bormi sizda? Qarang, mana mashinani men bilsam, mana mashinani men bilsam, bo'ldi, men sizga chempion bo'lib beraman. Ishonasizmi, men sizning do'koningizga borsam, bir oyda mashinaga erishishimiz mumkin, bilasizmi? Mana mashinadan boshlayman-da, mana mashinani chiqarib olaman men. Mana mashina. Buni oson-da, aniq bilganingizda kimligini buni 2 ga ko'paytirish oson-da. 2 ga ko'paytirsam, mana yo'g'im 2 barobar ko'payadi-da, oson-da buni. Tushunasizmi? Sizga mana mashina kerak-da. Bu sizga aniq mana mashina nima olayotgani aniq bo'ladi. Bundan kelib chiqib sizda mahsulotingiz A, B, C si kelib chiqadi. Bilasizmi nimaligini? Ya'ni A degani asosiy sotilayotgan mahsulot, B degani o'rtacha 50 yillik, mana u turgan mahsulot. Aniq men bilaman bu qaysi mahsulotni o'zavotdi. Tushuntira oldim men nima mohiyatini tushunasizmi? Kerak emas sizga bu narsa. Tiqilmang bu joyga. O'ladigan joylar bular. Kerak emas sizga. Sizga anu kerak, anu. Mashinaga kurash ketyapti. Mana mana shu oxirgi mijoz. Nima uzumda ishlab chiqarish bormi? Uzum marketda. Nima uzum marketda narxlar arzonmi? Yo'q. U kimni nazorat qilyapti u? Men nazorat qilyapti. 25% pul olyapti. Yo'q joydan tizim qo'yib qo'ygan. Tushunasizmi? Oshib ketdi undan ham. Va uzum mana mashina uchun, mana mashinasi uchun, mana mashinasini nazorat qilgan uchun million dollarlarga sot nima deydi? Dudu qilaman deb. Million dollarlik odamlar mana mashina tizimini sotib olgani tayyor. Nima uchun? Mashina nazorat qotgani uchun. Tushunasizmi? Mohiyatini tushundingizmi? Yetadimi, yetmaydimi? Yetadi, ustozlar qo'shimcha bor-da. Siz aytdingiz, 40 ta mijozni ko'paytirish degan yo'l aytingiz. Men aytib berayin. Mana sizlar aytinglar-da, men eshitdinglar, men shuncha ma'lumot berdim sizlarga, qaranglar. Mohiyatini suyagini berdim-da, endi uchini razbor qilishni aytinglar, hamma narsa og'zingizga tiqib chaylab bersam, yutvorish qoladi-da. Qarang, mana foydali bo'yaptimi sizlarga? Foydali bo'yaptimi? Bo'ldi. Osmonga chiqib bo'ldi, o'zi chiqdi orasida. Yo'q, bu men zo'rin. Siz mana mashina ishlating bu. Oxirgi klientsiz muammosi uni nozidada hamma qarzga berasan deydi, ular har birini kontrol qilish kerak. 1000 kishi o'lib ketgandan qarz muammomi sizda? Qarz muammo? Qarzni olib. Xo'p, qancha pul tayyorsiz qarzingizni yechimini olgan? Misol aytsak, 100% qarzga bersak, 70% qaytadi, 30% juda qiyin. Qancha 30% u? Obshiy beradigan summamizga bog'liq. Qancha taxminan? 10 000 Ha, kemini uzatmaydi bundan, cho'nchi bor. Uzatsangiz yechimini beramiz-ku. Buni qist. Hazirlashyapman. Aytmoqchimanki, ukajonim, o'qisangiz hamma narsaning yechimi bor. Qarzi ham yechimi bor. Nasiyaga berayotgan ham yechimi bor. Hammasini yechimi bor. Biz sizlar bilan o'g'imizdek faqat narx bilan kimlandir talashib yuramiz-da. Narx yechim emas, narx bilan talashib bo'lmaydi. Uni mohiyati bor. Mana hozir tanaffusda bitta ukamiz keldi-da, xuddi shu narsani yechdi. Men aytdim, yozining anaqaga dedim, chekapga dedim.
razborga ochib beramiz deb. Bularda ham xuddi shu narsa ekan-da. Ya'ni narxlar bilan narxlar bilan o'ynayapsizlar, ya'ni do'konda mol topshiryapsizlar, kimda narx arzon bo'lsa sotilyapti, narx bilan kurashishga majbursizlar. Muammo emas deb, bu hammasining yechimi bor. Faqat prosta ilmini olsak bo'ldi bu narsani. Hozir sizga o'zi shu narsani o'zi yetadi deb o'ylayapman. Hozir siz boshingiz qotib qoladi, ichkaroq chuqurlashsam. Siz oldi mana meni tizimni qo'ying, mana meni moliyalashtirish tizimini qo'ying. Sizga hamma programma tushadi. Bills bir xil yoqmaydi bills. Любой мой склад bo'lsin, easy trade bo'lsin, Toshkentni programmalar bor. Yosh IT ishini chiqarib turgan 40 ta 50 ta narsa sotar ekansiz. Ko'p narsa kerak emas sizga. Oyiga 10 dollar to'laysiz. Nahotki pulingizga 10 dollar to'lagan. Qo'ying uni. Faqat o'zingiz tushunmasangiz qo'ymang. Bitta kirib chiqasiz. Tushuntira oldim? Mana mana mashinani nazorat qilsangiz, mashinani aniq bilsangiz, nima o'yotganini bilsangiz, bo'ldi, mashina o'zi sizga yetadi savdoni oshirib olgan. Tushuntira oldimmi? Sağ ol. Ver, ver. Sağ olmaz. Şu boşet var ama ne olsun? Savdolar olsun, şu da bu narsa bu. Bu siz olsun, bu narsalardan bu servisan. Yani siz hazır doğru kımmat satışınız mümkün. Lekin servis ne kursayız? Siz de manımca klientler sonuyuz. Yani bu şey. Şu narsa bu üçe hem Allah'a da şirket mertkeni sizinle işlese servis aslında rollerden bittesi sorulabilir. Çünkü hazır günde her bitti mücadır. Üç tane esasını kullandırış gerekiyor. Birincisi bu uzun patriyelisinde yani mekeli bir tavır olsun şu anlamış gerekiyor. İkincisi bu nar, üçüncüsü bu servis. Ben hem o adam bu hikayede kim geldi nar da onu servis çıkışı var. Nar da üçüncülere cerim bu geçişi mümkün. İyi yere bitti hazır aslında ultimda ise de çıkartken arsa bu DOPS'da. DOPS yani ise lokasyon diye manoda takılmışım. Çünkü her bir adamda baktı az pul bile ölçeli. Yani ise servis yani ise o şu adamda 5 minut yok 10 minut baktın tece bana kadar kulaylığı destek kıkı verirseniz bana kupak kıkı verirseniz mesela benimce bu bulanam siz yani klientlerde aşırsız bu olay. Birincide ikincide bizden sizinle nikto Ali çıkayım Erpinyan çıkmayan Sarıfanlı Radyo Tardoy işledi. Zor. Zor. Tıkarsız çoğarıylık. Karayla. Bitti. Manuçun Firuz Bey'de A firması Manuçun gün geçe dastavka kılıp hiç ben 8'de aydılgen vaxtta op gelip verdi Çıralı Pakovka'da Panakadur bloknot. Bloknot her doğum onun stolu da duradı. Her doğum Firuz Bey'de Firuz kampanyasını eslep durattı. Siz Panakadur hamada odamiyli dersası var. Panakadur kupal kuletken bloknot padarka koysayız kısırlı cevabiz bulur. Yedirip koysayız dostu. Para verip koysayız dostu. Ben aslında ben Firuz Bey'de olamam çünkü ben Firuz Bey 5 plus servis kıvırgen diyen çünkü burada. Yani bu savdana anakadısı. Bana en doğrusu etin. Neşte adam yedirip koyduysa? Ben 18 yıl kariyerimde 3 yıl kupa adamlar yedirgen var. Yedirgen mi? Yedirgen mi? Yani klient abizatsiyona klient qanaqaligini bilishimiz kerak. Bu profil klient. Savol bermaganlar bersa, o'rganishimiz kerak. Siz kelib masterlar bo'lsa, cho'qqoroq odamlar bo'lsa, ular bilan qanaqadir o'zi aktiv bo'lib ketdingiz. Nima yaxshi o'rganishadi ular? Ko'p yaxshi ko'rishadi masalan. Pichenye, biskvit, o'zbekdan biskvitlar berib yuboring. Это поможет. Но верим, мы yordam beramiz. Zo'r, zo'r, zo'r. Ishlatilgan keyslarda bitta qarsak yuboramiz. Xullas, o'zbekchilik qiling deyaptilar. Zo'r. Kim? Ha, yering, yering, yering. Buni Xitoy masalasida siz o'sha o'zingizdagi butun magazinlar Toshkentga kelmaydigan qilib qo'yib, olib kelasizmi xabarim bo'lmadi, hamma asab menga 100%. Endi xabarot bo'yicha deydi. Aytganlarida biz ketadik, hadavar. Endi baribir nimagadir Toshkentga kelish kerak bo'ladi-yu. Shu gap shunda da Toshkentga kelish kerak, lekin biz o'zimiz ham Toshkentdan olib kelib, qolgan assortimentni o'zimiz yig'ib berishimiz mumkin. Zo'r. Ha, iminda ketadigan tovarlar arzonroq Xitoydan olib kelib, qulayroq. Zo'r. Zo'r. Qolgan assortimentni o'zimiz yig'ib beramiz Toshkentdan. Zo'r. Bu zo'r yechim, zo'r, zo'r yechim.
zo'r savol beryaptilar, siz ham zo'r javob berdingiz. Faqat yana bir bor, siz tanlab oling yo'nalish. Distributsiyami, do'konmi yoki ishlab chiqarish chuqasi? Do'kon endi hozir ikkita, shu aytdim shu ikkita bo'ladi. Ikkovi ham sinfdoshim bo'ladi. Aha. Aha. Eng kam pul beradigan joy ham shu, eng katta muammoli joy ham shuda. Qayishda sinfdoshlar ishlatyapsiz endi. Qarindoshlar, sinfdoshlar hammasi shu yerda bo'ldi. Kameraga yozib olasizlarmi? To'g'risini ayting. Gap mana aynan eng og'riq joy, eng menga problemli bor degan joyini kesib qo'yib yuboramiz. Gapiravering. Hala, bo'lar ekan. Hozir o'sha fokusim nima bo'lmasligi uchun, bo'linmasligi uchun o'shalarga bunaqa nima qilib berganman. Nima deyiladi? Sotgan summasidan foiz oladi. Interes, KPI. Da, KPI. Nima emas, oylik emas. Sotgan fiksirovaniy oyligi bor, ozgina 3 million. Atak sotgan summasidan foizi bor, o'sha foizni oladi, o'sha sababli. Ularga qiziqish bo'ladi, sotishga-da. Ko'proq sotishga, harakat qilishga. Xo'p. Demak, oshotga chuqurlashib beraymiz sizga. Demak, 10 ming dollar savdo qilishar ekan bir oyda. Do'kon to'g'risida gapirishamiz. 10 ming dollar savdo qilishar ekan. 10 ming dollar savdo qilsa, ikkita xodimingiz qancha pul oladi? 3 milliondan 250 dollardan 500 dollar bu nimasi bu? Fiksa oyligi. 500 dollar ketdi. 500 dollar ketdi mana mash puldan 500 dollar rasxodga ketdi. Hop, foiz necha foiz oladi? 9.5 ming dollar, 10 ming dollar savdodan 500 dollar olishar ekan, yana necha foiz olishadi bu? 2 oy oldingacha bir kishi ishladi. 2 oy bo'ldi shu sistemani yo'lga qo'yganimizga. Foiz. Foiz endi 15% savdodan 10% oladi. Shunaqa? 10%. Hop, savd aniq raqamlar kerak emas, taxmin qilyapmiz. 10% demak ustiga yana nima deyapsiz, yana 1000 dollar hozir emas, ular hozir olmaydi. Hop. Foiz sistemi qachon qo'shiladi? Biz Xitoydan olib kelamiz. Yo, men do'kon to'g'risida gapiryapman hozir. Qarang, adashtirmang. Mana 10 ming dollar savdo do'kondami? Da. 10 ming dollar savdoda do'konda, demak do'kon to'g'risida gaplashaylik. Xodimingiz nechta imini do'konga? Ikkitami? Fiksasi qancha? 5. Hop. Foizi bormi do'kondan, savdodan yo'qmi? Hozircha yo'q. Ha, bo'ldi. Yo'q. Xo'p, demak ular 500 dollar pul olyapti, bular bo'ldi. 10 ming dollardan necha foiz nasiya bo'lib ketyapti? 2000, 2500 undan ko'p yo'q. Yo, tax 30-40, 50%. Necha foiz? Necha foiz? Necha foiz? 40%, 40%mi? Xo'p, demak 40%, mana mash summaning 40% nasiya bo'lyapti. Bu taxminan 4 ming dollar bo'lyapti. O'sib boryaptimi bu? Qarz ko'payyaptimi oydan-oyga? Savdo ko'paygan sari qarzam ko'payapti. Mana endi sizlarga eski qarzlar deganda shu yig'ib olish qiyin. Qatta bo'tdi muammo ko'ryapsizlar. Yo, mana muammosini aytinglar bo'ldi. Qatta bo'tdi muammo ko'ryapsizlar. Menga mana shu qiziq. Kim bo'tdi muammo ko'ryapti? Qanaqa muammo ko'ryapsizlar? 2 sekundlik, 2 minutlik tez-tez qanaqa muammosini ko'ryapsizlar? Dangal-dangal. Qanaqa muammo bor? 1 ming dollarga 500 dollar juda ham ko'p. Qattan bilasiz, balkim 50% ishlatgandir, qattan bilasiz, foizi qattadir, qattan bilasiz. Siz bu savol berishni oldi, qanaqa savol berishingiz kerak? Foyda, marja qanaqa? Marja. Necha marja qancha? 30%. Ko'p kammi? Normalni, shunaqa? Bo'ldi, normalni. Yana savol, qatta muammo bor bu yerda. Yo'q, foiz to'lashda keyingi masalalar, xolingancha qarz chiqarib tashlaysiz, sotib chiqib bo'lsa. Muammo klient 1 ming dollar qarz chiqaramanda, 10 ming dollar qarz olaman. Siz 50 ming dollarlik qarz sotolmaysiz, uni shu qo'yilganda qarzga to'g'ri проверенный клиентlar qarzga berishadi katta summa. Agar javob deb keldi, sizni limitingiz oshib ketdi, nima qilasiz? Javob deb kelgan odamga berib yuboraveramiz. Yo'q. Zalog bo'lib qoladi, boshqa narsa topsa. Sotuvchidan so'rashadi, bog'lanishadi, agar katta javob bermasa, qarashadi. Limit bor qanday klientingizni qarz berishgan? Temir daftari bor. Temir daftarlari bor. Shunaqa? Tanimagan odamimizga berib yuboramiz. Boramizmi hammamiz bittada? Qara, yo'q, qatta muammo ko'ryapsizlar bu yerda. Muammo klientlarda, klientlarda bo'ling. Bir nima? 40 ta.
siz etken odamlarga siz etkancha qarz bera olasiz, to'g'ri? Apotilyon shunaqa? Men ruxsat bersam bersam. Har bitta klinikka qo'ysangizga telefon qilsam kerak, to'g'ri? Именно shu narsa bo'lmasligi uchun hozir shu narsani tizimlashtirib, o'zlarining bo'yniga qo'yib, riskini ham boshqasi ham. Masalan, jo'q qarz berdim, o'zi bosib kelmayapti. Nima qilasiz? Men qo'yaman, ulardan men so'rayman. Yo'q, tushunaman. Nimadir yechim qilganmiz shunga. Boshqa problema, 30% kelmaydi. O'sha 30% kelmayotganiga yechim qidirib kelganman. Okay. Zo'r, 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 zo'r. Doskada foydalansa bo'ladi. Lekin 30% emas. Bemor, hoz men o'chirib yuboring bo'lmasa hoz. Kirib tarasingni olib kerak bo'ladi. Kel. Yo'q, o'zlar, o'zlar. Sherida shu. Tushunarmikan bu yerda hoz? Kasha o'tib ketdi. Mani o'rab qoling undan keyin. Oldingizmi? Xo'p. Zo'r, zo'r, zo'r. Yo, yaxshi gaplar gapiryapsizlar, yaxshi gaplar, zo'r narsalar gapiryapsizlar. Zo'r. Zo'r. Sizlar oldi mana o'tirib ko'ringlar, ko'rasizlar qanaqa do'dirish. To'kib yubordingizlar. Men sizlarni ko'rsatayman. Yo'q, men sizlarni ko'rsatayman hozir. Hozir men sizlarni ko'rsataman. Bu yoqdan ko'rinishingizni ham ko'rsatib beraymi? Xafa bo'lishing yo'qmi? Mana. Voy, seriozmi aytyapman? Sizlarni bunda bu yoqqa chiqib ko'rasizlar-ku. Voy, bu namuncha bular qo'rq qo'rqitibdi odamni deysiz-da, shunaqa yoqib olamiz o'zimizdan borib. Tasavvur qilmaysiz, seriozni aytyapman. Shunaqa qo'rqinchli tuyuladi, voy hozir bular meni yeb qo'yadi deb ko'rasan, shunaqa ko'rinasiz sizlar. Xo'p, nimani o'chirib, spetsialni o'rtani qoldirdim, o'chirib tashlabsizlar, baraka topinglar. Baraka topinglar, xo'p. Pul to'lab yubordimi? Pul to'ladi, xo'p. Nima demoqchi edinglar, mana bu yerda manaqa narsa edi, 10 ming dollar savdo bo'ldi, 40 ta xodim, 40 ta mijoz edi, 500 dollar ikkita xodimga edi va 30% nasiya, 40% nasiya edi, 4 ming dollar edi. Mana 4 ming dollar, 4 ming dollar. 30% marja edi mana, marja. Marja. Mana shu narsa edi. Bizi muammoni ko'rishimiz kerak edi. Bu yerda kim chiqaman dedingiz? Ikkita narsa yozib so'rovnoma qilmoqchi edim o'zimga. Shunda beravering agar men yozib qo'yaman. Men yozaman, siz yordamchingiz bo'ling. O'rtacha chek necha pul olgan mana? Bitta klient keldi, o'rtacha chek necha pul? O'rtacha cheki 200 dollar, 300 dollar. Mana, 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 okey, mana. 250 dollar o'rtacha chek, mana. Aha. Qarang, sizlar klientni kutasizlar, kesagini savdo bo'ladi, to'g'rimi? Xo'p, bu klientlarni kim jo'natadi sizlarga? Именно клиентлар жолатадиганлар устолдар. Устолдар. Сервислар. Ҳозир биз ўша система қилдик. Сервисларга ўзимиз запчастни олиб бориб бериб, офис сервис устига пулини қўйиб бериб, ўша доком билан бир хил қилиб қўйганмиз сервисдаги пулни. Ўша устол сотиб берса бизга 10% устдан ўзига қолади. Зўр, демак устига 10% бор. Устол. Энди очмоқчи системадан. Шунақа. Ундан кўра. Зўр. Масалан, фокуси ким, масалан, шопир ўзи олиб, ўзи қўймайди, ўзидан ўзи бузилган шахсини топиб келиб sizdan olib ketmaydi-da, birinchi ustidan oldiga boradi, usti aytgan narsaga 70% ishonadi-da. Masalan, mana bu detalni aytgan mashinadan olib garantiyasi bor. Aytmoqchiman, siz ustalarni ichiga kirib borsangiz bo'lmaydi, qanaqadir KPI, qanaqadir foiz, masalan, hozir u dastlabki qiziq emas-da, ko'pchiligi. Hozir sizga aytaman, ustalarni oldiga borib, ustalarga endi gapchasi berib, ustalar 10% bor o'sha puli. Suvlar ustida zo'r, zo'r, zo'r. Zo'r. Yo'li ham bor. Zo'r. Endi sizga mana ma'lumlarni yana bir bor. Mana mashinalarni filtratsiya qilib olishingiz kerak. Mana mashinalarni. Chunki mashinadan kelib chiqib, o'sha 8 tasi kimligini bilib, sizni xodimlaringiz o'shalarni ovlashi kerak. Tushunasiz? Haftaning ichida yaxshi klientlar deyib do mana doimiy mijozlar o'zi 8 ta. Mana men misol uchun o'zimga filtr qo'yaman. Menda Yevropolda filtr bor-da. Kim mani asosiy mijozim? Kimga men ko'proq e'tibor berishim kerak? Tushunasizmi? Shunaqa parametrlar bor, vashi menga qiziq emas. Shunaqa dizaynlar bor, umuman ular bilan ishlamayman. Nimaga? Chunki ular avtorskiy nazor qilmaydi. Avtorskiy nazor degani proyektga tiqqan mani polini ular nazorat qilmaydi. Chizib beradi, 500 dollarga bo'ldi. Uni menga qiziq emas. Tushunasizmi?
ular keyin anlalayib kelib, mana men tiqqanman deb kelsa uzr deymiz. Senga foiz yo'q deymiz. Sen oldindan hisob-kitob kiritmagansan deymiz. Tushunasiz? O'shaning uchun siz aniq bilib olishingiz kerak. Mana 8 tasi kim o'zi? Parametrlari bor uni. Qanaqa yuzilishda bo'ladi? Kim o'zi? Qanaqa u servis? Qanaqa ko'rinishda bo'ladi? Nechta usta ishlatadi? Mashinadan kelib chiqib, xuddi shunaqani qaytarish kerak bo'ladi. Manlaringizga yetsangiz, o'shalarni topadi. Vaqtini ham bekorga sarflamay tushunasiz? Zo'r. Zo'r. Savdo oshib boshladi o'shandan keyin? Savdo oshib boshladi savdo. Endi shu yana ham yaxshi bo'lishi uchun Xitoydan olib kelib. Yo, u xato bo'ladi. Bu yerda siz mallarni ko'taring, oldin mana mallarni ko'taring, ichidagi 8 tani ko'taring. Shoshilmang Xitoy, kerak emas sizga Xitoy. Kerak emas. Sizga bu yerda boshqa qiladigan ishlar bor. Boshqa qiladigan ishlar bor. Hozir mannani qilib kelsangiz, keyin boshqa ish to'g'risida gaplashamiz. Siz aylan savol bersangiz. Ha. Oyiga 30% bo'lsiz-ku. O'sha 30% aylana o'shani o'zi aylanib turadimi yoki har oyda yangi 30% chiqadimi? Shu deysizmi? 10 ming dollar qo'yasiz. 3 mingni real anaqa bo'lsa, realizatsiya bo'lib ketadi. Ya'ni qarzga chiqib ketadi. Bu qarz keyingi oyga yana o'sha keladimi? Ya'ni aylanib, mana bizning ishimizda shunaqa ki distributsiyada bir oyda tovarimiz aylanadi. Bizda ham realizatsiya 30% men ko'zimdan yosh chiqib ketdi deyapti. Mash dahshat bir oyda 100% tovarimiz aylanadi. Bir oyda tovarim aylanadi. Ya'ni pul mana mol chiqib ketdimi? Ko'chada mana pul bor. Deyil 1 milliard ko'chada pul bor. Yana 1 milliard mol chiqdimi? 1 milliard 1 milliard 200 million keladi menga. Tushunasizmi? Bir oyda. Yo'q, sizda ham xuddi shunaqami yoki har oy yangi 30% chiqadimi? Tushunasizmi? 10 ming dollardan 30% hisoblayapsizda. Siz summaga e'tibor qilmay turing, siz savolim uchun deysizmi? 30% agar aylanib tursa bu juda zo'r natija. Qidiradigan narsa yo'q. Qarzingizga qo'shilar. Ya bular 30% do'konnikini aytyaptilar. Bular distributsiyani aytayotgani yo'q bular. Yo, men ham shuni aytyapman. Keyingi oy 60 bo'lib qoladimi yoki 30 qoladimi? 30 qoladimi? Tushunasizmi? Siz qaytib aytasiz. Agar qaror 30 ko'radigan bo'lsa, bular uchun. Ya, bularda aniq raqamlar yo'q-da hozir. Ya, mana shuni bilish kerak. Bularda raqam yo'q. Ha. Agar sizda 30% yengilanmang, o'sha 30 aylanayotganingiz dahshat natija, ishonmang. Agar lekin 60-90 bo'lib ketsa, u o'sha bu noto'g'ri o'kib ketasiz. Do'konni choyga yoqasiz. Siz hozir arzimagan 10 ming so'mda qo'yman do'st. Lekin 3 ming, u nima bitta 3 ming tashlab qo'yarkansiz. Qo'yib olib qo'yotgansiz. O'sha 3 ming tashlab o'shani o'zi aylanib tursin. Zo'r natija so'rasiz. Mana bu natija bo'lishi kerak-ku do'konda. 10 ming dollarda 100% hammasi qarzga 40% o'zi qarzga beriladi, 40%dan 30% qaytmaydi pul. Ya, qarz ko'payib boradi, qarz ko'payib boradi. Shundaymi? Yil oydan oyga qarz ko'payibotdi. O'zi do'kondagi ostatka mol qancha? 1 milliard 702 million. Men bu yerda katta narsalar ko'ryapman-da. Ya, to'g'ri, mana qaranglar, bu yerda ana urib tashlamaylik endi. Yaxshi ketyaptilar. O'zi zo'rg'a o'tiribdilar. Hozir tashab qolsa nima qilamiz? O'zi zo'rg'a o'tkazib qo'ydik savalaga. Zo'r to'g'ri gapiryapsizlar. Mana zo'r to'g'ri gapiryapsizlar. O'zi mana hayron qilayotganingiz to'g'ri. Anaqa emas, bejiz emas. Mana ostatkalari 130 ming dollarda taxminan. 1 milliard 700 ming ostatkalari bor. Savdolari 10 ming dollar bir oyda. Bu degani aylanmasi 8%. 8%dan ham kamdi, ya'ni ostatkasini aylanmas. Bu yerda savol bersam. Ha. Men endi olib bilmadim, boshqa sohalari bor, misol uchun uzr, mana hali yosh ekan ukamiz. Qiyinchilik ko'rmagan, ko'rmasimi? Misol uchun bir ikkitasi mana fikrlarini ko'rdim. Ancha mana bular o'sha do'stga yozmoqchi bo'lgan akada ismi yo'q.
ularning sochi fikrlarini bilsangiz, bunda analiz qilib ko'rdim-da o'zim. O'zingiz ko'rsiz bilasiz. Qiyinchilik ko'rgan tadbir endi bizlarni ishlab chiqarishdi. Ko'rgan qiyinchiliklarni chimga maslahat bermayman, lekin men o'zimda o'yladim, bunaqa aborot yo'q deb o'yladim. Agar bu aborot emas, mana sizga bitta savol. Termizda qanaqa joyda qatidasiz? Sentrmi? Shaharlar chekara rayonini. Nechta avtozapchasi bor taxminan? Markazi sentrda. 4ta. 4ta. Ya o'zi o'tdi, siz kamida o'tdi 15 km. Sizlar bitta narsani tushuniling, to'g'ri gapiryapsizlar hammanglar. Hamma narsasi ertaga raqamdan kelib chiqadi. Ya to'g'ri, raqamdan chiqadi. Moliyalashtirish avtomatizatsiyasini qo'ysalar, o'zlari ham sekin tushunishni boshlaydilar. Shunaqami? Hamma qo'shiladimi? To'g'ri. Nima bo'ladi? Raqamlar qana? Moliya avtomatizatsiyasini qo'yib kesili, keyin xat ma'nosiga o'tamiz keyin. Mana ma'nosiga o'tamiz. Nimaga bunaqa ekan? Nimaga bunaqa bo'yapti 10%? Buni yechimlari bor-da. Yechimlari bor. Hozir bu boshini ortib qo'ysak, anu tam bir narsa qo'ymas o'zini. Hozir bo'lsa, gapirmasam bo'lmaydi-da, qarang. Gapiring, gapiring, gapiring. Hozir bir qancha deb zaboratingizda? 1.700. Mana, mana 130 ming dollar taxminan. Endi qarang-da mana. Tumanni Surxondaryoni bilan hamma viloyatni bilaman-da, hamma viloyatni ishlayman. Surxondaryo kichkina joy emas-da. Kichkina joy emas. Temboyli markazi Termiz. Masalan, qancha tumanlar bor? Denov, Buyog'i, Ketdo, Afg'onistongacha, Buyog'i bu tarafgacha, Buyog'i bo'y. U katta joy. Mayli, do'konlarga bemiz Termizda o'zidagi avtozapchas. Bitta kichkina zapchas mana yaqinda kecha motor qilib chiqardim. 600 dollar. Kecha chiqdi mana. Kecha kechqurun chiqarganman 600 dollar. Endi o'zini bitta oddiy zapchas qancha qimmat turadi? 10 ming dollar. Bir oyda savdo qilasizmi? Bitta nalogidagi o'tirganda odam emas-da, siz ochiq aytavering. Qancha ochiq gapirsangiz, shuncha muhokama. 10 ming dollar bor. Qarang, to'xtang. 10 ming dollar hech qachon savdo bo'lishi bo'lmagan narsa. Ya, unaqa demaylik. Hozir mana qarang. Bizi to'xtang. Yo, bizi bu yerda kimgadir o'zimiz fikrimizni anu tatbiq qilish kelganimiz yo'q. Men ko'p mana debatlarda bo'lganman-da. Bo'lishi mumkin emas degan gapni gapirdim. Siz o'zingiz fikr. Men shunaqa deb o'ylayman-da, bo'ldi. Bo'ldi, muammosi yo'q. Demak, nimada xato? Demak, yo zapchas do'konku, yoki sizda qimmat. Yo, mana yokini qayerdan bilamiz? Mana savol berdi, lekin 4 ta dona deb berdi. Tushundim, qarang. Yoki bu yoki buni qayerdan nima asosda bilamiz? Yo, tushundim. Yoki emasdir, qayerdan bilamiz? Lekin boshqa narsa, to'g'ri? Zo'r, qayerdan bilamiz uni? Analiz. 10 ming. Tushundim, qayerdan bilamiz? Qayerdan bilamiz uni? Nimani qayerdan? O'sha 10 ming kammi, ko'pmi, do'konlarmi ta'siri qayerdan bilamiz? Boshqalarniki, boshqalar to'g'ri, tizim, boshqa, lekin boshqa do'kon mana. Tushundim. Do'konga kirgansiz, to'g'rimi? Mayli, shahar bilan tenglashtirmaymiz, lekin tumanlarni ham ko'rganman-da. Tushundim. Siz o'chib turasiz. Yechim bering. Yechim bering. Kechim man avtozapchas do'kon bilan mana ishlamaganman, qanaqa deb bilmadim, lekin endi avtopark, taksoparklar bilan boshqa narsalar bilan o'shanga o'xshagan baraka toping. Siz oxirgacha sizni berasiz-da. Baraka toping. Qarang. Men siz ko'p hokimiyatlarda majlisda bo'lganmisiz? Siz majlis o'tkazish tushundim. Uchta yer uchta javobdilar-da, eshitdi. Men nima demoqchiman? Siz ismingiz nima? Xavotir olmang. Keyin sabr olib chiqamiz. Shunaqa savollab tashlaymiz. Hey, xavotir olmang. Xavotir olmang. Yo, fokusim yo'qligidan shunaqa sabab bo'lishi mumkin. To'g'ri aytyaptilar. To'g'ri aytyaptilar. Sizni birinchi qiladigan qadamingiz hammamiz qo'shilamiz. Birinchi nima qilish kerak? Ustoz olish kerak. Sekin ish boshlash kerak deb. Yo, tushundim. Mana siz bu baraka toping, zo'r ekansiz. Qani, bizni birinchi bu inson, birinchi moliyalashtirish avtomatizatsiya qo'yish, hamma qo'shiladimi? Qo'shib raqamini ko'raylik. Shunaqami? Bo'ldi, raqami. Ha, u zo'r gap bo'ldi, uylanish kerak. Bitta narsa hozir bo'ldi, 3-5 ming yillik bo'ldi. Siz voy, birinch gap boshladingiz, 20 yillik tanishdek gaplashib ketdilar. Yo, tushundim. Men sizni chetdan qaramoqchi edim. Qarasam, sekin hozir ko'rsatdingmi qanaqa bo'ldi? Bu ochilmaydi. Sekin tutayapti-da, qo'yiling, yosh bola hozir qana qilmoq, normal. Lekin yoshingizga zo'r ketyapsiz. Normal. Faqat zo'r. Mana moliya qilish kerak deyotdilar, uni xato ham qilib qo'yishingiz mumkin-da. Baribir ustozga yozilib birga individual ishlar. Ketadi 1000-2000 dollar ketadi, lekin samarali chiqib ketasiz. Lekin hamma haqiqat gapirdi. Hamma haqiqat jon kuydir mana sizdan. Anaqa qilmang endi, sal. Tarozi to'g'rilab qo'y, yaxshi gaplar gapirdingiz. Yaxshi gaplar gapirdingiz.
Vəssiz. Yox. Fikirlərin doğru, lakin bizə bilməyimiz, bu adam bu öz Toshkentdən Rusiyaya yol etgan. Bilməyimiz. Bəli. Biznes plan, biznes modeli qanaq qurulğanlığını biz bilməyimiz. Oşa üçün baholash tengroq. Mən bəzi ikki problema görürəm. Birincisi просто фокус тұрып, Алишер кем тура айтты. 30% қарз. Ол қарзға қалай ішлесіміз керек? Бұл қарға статистика қыласыз. 30% қарзым кетіпті. Менге бір қаптада тура айтты. Мынада бір қаптада қарзыңды алып берсең, мысалы 5% шегірме беремін. Или болмаса екі қаптада алып берсең, 2% шегірме беремін. Бір айда алып берсең, бұл мұмбай жоқ. Қанаққа тұр. Şu осы проблемамен ішлес керек демекшімін. Qarz masalası. Qarz masalası. Çünki qlobal məsələ problemi bol aytdıqca birinci məsələsi etibar etsələr, Alisher kimi olsa qarz və tizim dedi. Bola qarzı qarar yechimini oqtarıb kelgan. Doğru. Mənimcə şunaqa qara qanaqa qarz məsələsi işləyir ki, indi qanaqa proses işləyir. Demək, nima qılamız? Moliyələşdirib kəladı, keyin qarzı toğrusunda bir azgənə söhbət quramız. Kelishdimi? Lakin tekin olmaydı. Qarz boyunca. Ha? Mana qarz bo'yicha yechim qilganlar bor ekan. Gap zo'r. Qarz bo'yicha qarang, qarz choq borsa so'z nech foiz choq? Yo, qarz bermayapsiz. 2000 dollar. 20 summa berdi 10000 dollar. Qarzga berilib olinadigan summasi ham bo'ldi, shuning uchun olinmaydigan holatda 30%. Agar qarz umuman yo'qotib tashlasak, klientimiz ancha tushib ketadi. Yerdagi suvdan ham boshqasini ham so'ralinglar. Dugon kvadrat metr ko'p narsa bor. Bu ma'lum detalni kirishmayman. Suvdan taxminingiz bo'yicha necha foiz tushadi deb o'ylaysiz? Umuman qarzingizda 40% tushib ketadi, 40% tushadi. Va o'zim 2 marta o'qdim yig'tirganman. Birinchisida 20% tushdi, ikkinchisida 30% tushdi. 3 oyda joyiga qaytgan. Shunaqa. 3 oyda joyiga qaytdi. Qaytadi. Chunki siz loyalistni ishlaysiz. Bu endi javob demayman, siz biznes banki boshqachadir. Qandaydir yoki qarz qo'yish bo'yicha yoki Rossiya savdo uzun kirkayapti, uzunni ham zaten sotib oldi hozir. Unda bilmayman, bitta qilib ko'rish kerak. U unga kirishmaymiz. Lekin hozir qiladigan narsa u uzoqli narsani gapirmang. Klientlar spiskasini tuzib olishingiz kerak. Bilmaydi, 4 ta kategoriya qolib siz kerak. Qanaqa bo'ladi? Keladiganlar bor. Bir haftada keladiganlar, bir oyda keladiganlar, 3 oydan beri kelmayotgan bor, 6 oy bor, 1 yil bor. Mijoy ko'rganlar, 1 yildan oshdimi, bo'ldi, beraverasiz. Suvga boshqa qalasiz, yig'ib kelgan odamni atzeni odam to'payasiz deb yig'ib keladigan bo'ladi. 6 oyga keladiganlar bor, 3 oyga keladiganlar bor. Bu klientda bahradan kechasiz, chunki asosan sizga pul muddatib qaytarib bermaydiganlar o'sha. Sizda 1 oyliklar bor, agar rozi bo'lsangiz qoldirasiz. Qisqa-qisqa tez olib keladiganlar yana beraverasiz. So'ramasa 100 dollar berish degan narsa bitta o'ylab chiqishi yetarli, chunki men sizdan qarz olaman deb bermay qo'ysangiz, boshqa odamni kirgizib chiqaraman. Zo'r. Zo'r. Baraka topildi. Bitta qarz ichib olaylik. Baraka topildi. Feruzga o'qatdan rahmat. Bitta qarz ichib olaylik, yana Feruzga baraka topildi. Turib berdi. Turib berdimi? Turib berdi. Nima qilamiz? Turnikmi, ajjamaymi, burusmi? Nima qilamiz? Ha? Ketamiz. Baraka topinglar. Rahmat hammaga. Kelganingizga kattakon rahmat. Svet o'chib qolmasdan oldini. Bismillah. Kimga manfaatli bo'ldi? Qo'linglarni ko'taringlar. Kim manfaat oldi bu narsadan? Zo'r. Hali sizlarga aprosnik jo'natamiz. Baho berasizlar. Manfaatli bo'lganlar kim 10 ta berib ketsanglar. Zo'r. Zo'r. Safarlarga ko'proq odam jalb qilish. Zo'r, baraka topinglar. Kattakon rahmat. Yana bir vaqt qarshi olsin. Zo'r, xudo xolasa. Zo'r.